1-apreldan metan shoxobchalariga yetkaziladigan gaz narxi 39% ga qimmatlaydi. Tabiiyki, metan gazning chakana narxi ham shunga muvofiq oshishi kutilmoqda. Prostatit, ikkilamchi bepushtlik, tez peshob, tahorat buzilishidan aziyat chekmoqdamisiz? Jinsiy zaiflik yoki yallig'lanish sizni qiynayaptimi? Endi bu muammolarni birinchi haftaning o'zidayoq bartaraf etish mumkin. Vulkan erkaklar uchun jinsiy faoliyatni tiklashga, yallig'lanishni yo'qotishga va sog'ligingizni yaxshilashga yordam beradi. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Mahsulotni yetkazib berish O'zbekiston bo'yicha bepul. Butun jamoatchilikning e'tiroziga sabab bo'lgan ish, ya'ni bunyodkorda qaysidir bir jinoyatchini ishini shu kuchli tartibda yapti qildi. Ya'ni o'sha bunyodkor stadioniga bilet sotib olib turib, stadionga kirolmaganlar qancha? Nimaga munosabat bildirishmadi? Qani bunyodkor stadioni tashkilot ishlari bo'yicha mutaxassisi yoki o'sha kuchli tartibga buyruq bergan insonlar nimaga munosabat bildirmadinglar? O'shancha xalq pulga bilet sotib oldi, lekin stadionga kira olmadi. Nimaga ularni puli qaytarib berilmadi? Nimaga rasmiy saytlarda bu haqida ma'lumot yo'q? Nimaga? Yo'ni masala kuchli tartib hamma narsani kuch bilan yopib qo'ysa bo'ladi. Men bu masalada o'zi gapirmayman, video olmayman deb hamma tashlabotdi. Chunki normalniy bitta bloger yo'q. Nimaga unaqa bo'ldi? Nimaga kontrolga olmagansiz deb gapiradigan odam mana men gapiraman. Nimaga kontrolga olmagansiz? Yo'ni masala kuch bilan hamma narsani yopib qo'ymoqchimisiz? Biz pulga bilet sotib oldi odamlar. Nimaga ichkariga kira olmadi? Nimaga puli qaytarilmadi? Shu savolga javob beringlar. Xo'p, hurmatli akalar, hurmatli opalar, bu video joyiga yetib borish uchun prosmotri katta bo'lishi kerak. Videoni prosmotri katta bo'lishi uchun siz videoni tarqatishingiz kerak. Qancha video ko'p tarqatilsa, qancha ko'p odam storiesiga qo'ysa, qancha ko'p odam kommentariy yozsa, o'shandagina tarqaladi. 30 ming, 40 ming prosmotriga u munosabat bildirmaydi ular. 300 ming, 500 ming prosmotr bo'lsa, keyin aytmoqda, demak, xalqqa muammosi ekan deb turib, anaqa qiladi. Mingdan oshiq odam o'sha yerda bilet sotib olib kirolmadi, to'g'rimi? Yoki kuchli tartibda ko'rdinglar nimalar qilib tashlaganini, odamlarni tortib tashlaganini. Nima bu kuchli tartibda xohlagan ishini qilaveradi-yu, biz indamay har doim yana jim o'tiraveramizmi? Tarqatinglar videoni, storiyalarga qo'yinglar agar men gapirayotgan gapim to'g'ri bo'lsa. O'zbekistonda transport tezligini qayd etishdagi xatolik soatiga 10 km ga qadar ko'tarilishi mumkin. Kamera va radarlar tomonidan qayd etiladigan transport vositalari tezligidagi xatolikni soatiga 5 km dan 10 km gacha ko'tarish rejalashtirilmoqda. O'zbekistonda texnik qurilma va transport vositalaridagi xatoliklarni inobatga olgan holda umumiy aniqlangan tezlikdan amaldagi 5 km/s ayirib tashlash amaliyotini 10 km/sga ko'tarish taklif etilmoqda. Bu boradagi normativ hujjat loyihasi allaqachon tayyorlangan. Agar tegishli qaror qabul qilingudek bo'lsa, shahar hududlaridagi haydovchilar jarimaga tortilish xavfsiz soatiga 70 km tezlikda harakatlanishi mumkin bo'ladi. 2023-yil 5-apreldan boshlab O'zbekistonning barcha shaharlarida transport vositalarining
ruxsat etilgan maksimal tezligi soatiga 70 km dan soatiga 60 km ga tushirilgan edi. Ko'rsatmada shuningdek bir yo'nalishdagi tasmalarni ajratib turuvchi uzluksiz yo'l yotiq chizig'i bilan bog'liq yo'l harakati qoidabuzarliklarini aniqlash, avtomobil yo'llarini talablariga mos kelgan hududlarda qayd etishga ruxsat berish amaliyotini joriy etish belgilanmoqda. Bundan tashqari, jarima qaroriga qoidabuzarliklarni qayd etuvchi texnik vositalar to'g'risidagi kengaytirilgan ma'lumotlarni ko'rsatilishini majburiy etib belgilash taklif qilinyapti.